joriy yildan boshlab paxta xom ashyosini yetishtiruvchilar va paxta to'qimachilik klasterlari o'rtasidagi munosabatlar yangi tartibda tashkil etilmoqda prezident farmonida belgilangan vazifalarga muvofiq endi fermerlar o'zi yetishtiradigan paxtaning miqdorini birjaga joylashtirmoqda hududda balandroq narx taklif etgan klaster ushbu fermerlar bilan futures shartnomasini tuzmoqda agrar sohadagi muhim islohot sifatida e'tirof etilayotgan yangi tizim haqida muxbirimiz lavha tayyorlagan garchi iqtisodiyotning bozor shaklini tanlab olgan bo'lsak-da, ayrim sohalarda davlat ishtiroki to'liq yoki qisman saqlanib qolayotganini inkor etib bo'lmaydi ana shunday yo'nalishlardan biri bu paxtachilik uni yetishtirish xarid qilish qayta ishlash bilan bog'liq jarayonlardir o'zbekiston respublikasi prezidentining qishloq xo'jaligida erkin bozor munosabatlarini yanada rivojlantirishning qo'shimcha chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan bu borada qator o'zgarishlar kiritildi xususan ushbu hujjatga muvofiq joriy yil hosildan boshlab paxta xom ashyosini yetishtiruvchilar va paxta tugima to'qmachilik klasterlari o'rtasida munosabatlar bozor tamoyillari asosida yo'lga qo'yildi qishloq xo'jaligida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlariga katta yangilik bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi chunki hozirgi kunda faoliyat yuritayotgan paxta to'qimachilik klasterlari va fermer xo'jaliklari o'rtasidagi shartnoma munosabatlar to'liq tartibga solindi ushbu farmon orqali endilikda fermer xo'jaliklari o'zlari yetishtirayigan paxta xomashyosini futures kontraktini erkin birja orqali sotish huquqiga ega bo'ldi chigi ekilishidan avval fermer xo'jaliklari va viloyat ichidagi klaster o'rtasida tuproq hosildorligi normativlari doirasida fyucher shartnomalari tovar xom xomashyo birjasining paxta xom ashyosi seksiyasida har bir hudud uchun o'tkaziladigan savdolar orqali tuziladi bunda fermer o'zi yetishtiradigan paxtaning miqdorini birjaga joylashtiradi hamda balandroq narx taklif etgan viloyat ichidagi klaster ushbu fermer bilan fyucher shartnomasini tuzadi ayni paytda mamlakatimizda ushbu amaliyot keng joriy etilmoqda respublika tovar home... xomashyo birjasida xorijlik mutaxassislar ishtirokida seminar treninglar o'tkazilmoqda unda ekspertlar birjada ro'yxatdan o'tish o'z hisob varaqalarini ochish brokerlik xizmatlaridan foydalanish mahsulotlarni birja savdolariga qo'yish va sotish tartiblari xususida xorijda to'plangan tajribalar haqida ma'lumot berildi. O'zbekiston tovar xomashyo birjasida fermer va klasterlarning fyucher shartnomasi asosida sotilish yo'lga qo'yilganligi raqobat muhitini yuzaga keltiradi Clearing tizimi tufayli birjada tuzilgan bitimlarning 98% dan ortig'i to'liq bajarilib tovarning amalda yetkazib berilishiga olib keladi mamlakatingizda yillik tranzaksiyalar hajmi yalpi ichki mahsulotning o'n besh foiziga to'g'ri keladi quvonarlisi keyingi yillarda birjada tovarlar savdosi nafaqat joyida balki forvard shartnomalar asosida ham amalga oshirilmoqda bu raqobat uchun juda muhim jarayondir ayniqsa davlatingiz rahbarining tashabbusi bilan paxta xomashyosi uchun fyuchers shartnomalarning joriy etilishi fermerlarga o'z mahsulotlarini erkin bozor narxida sotish imkonini beradi ishonchim komilki kelgusida paxta xomashyosining birja savdosi yanada ommalashib o'zbek paxtasi uchun jahon etalonini yaratish imkonini beradi umuman olganda yangi birja vositalari xorijiy investorlarning o'zbekistonga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlaydi darhaqiqat endilikda mahalliy fermer va klasterlar haqiqiy bozor munosabatlariga o'tmoqda paxta xom ashyosi uchun narxlar esa bozor tamoyillari asosida faqatgina talab va taklif asosida shakllanadi ayni paytda surxondaryo viloyatida fermer va klasterlar tomonidan respublika tovar xom ashyo birjasining ochiq birja savdolari orqali fyucher shartnomalari asosida paxta xom ashyosini sotish jarayoni amalga oshirilmoqda hozirgi kunda surxondaryo viloyatida faoliyat yuritgan fermer xo'jaliklari tomonidan birja orqali qo'yilgan paxta fyuchers shartnomalari yetti ming sakkiz yuz so'mdan o'rtacha qo'yilayotgan bo'lsa boshlang'ich narxi hozirgi kunda paxta to'qimachilik klasterlari tomonidan sakkiz ming sakkiz ming uch yuz so'm oralig'ida xarid qilinmoqda prezidentimiz farmonidan judayam xursandmiz bunda bizning xomashyo yetishtirayotgan mahsulotlarimizni erkin birja orqali sotishga muvaffaq bo'ldik oldin bizda e, bunday sharoit bo'lmagan klaster bilan shartnoma qilingan pullarimizni e, to'liq ololmaganmiz keyingi yilga o'tib ketgan shunday tartibda bo'lgan biz bu prezident farmonidan xursandmiz keyin moliyalashtirishimiz oldin klaster tomonidan bo'lgan bo'lsa hozirgi e, kunda fermer xo'jaligini o'ziga ajratilyapti mablag' o'sha bizni qoniqtiryapti ajratilayotgan mablag' bilan o'zimizni moliyalashtirib fermerligimiz davom ettirib kelyapti shuningdek fyucher shartnomasidan ortiqcha hajmda yetishtiriladigan paxta xom ashyosi yoki undan olinadigan birlamchi va ikkilamchi mahsulotlarni fermer xo'jaliklari to'g'ridan to'g'ri fyucher shartnomasi tuzilgan fermerga yoki birja orqali istalgan subyektga sotadi e'tiborlisi paxta mahsulotlarining ochiq birja savdolari orqali sotilishi tarmoqda erkin bozor munosabatlarini va sog'lom raqobat muhitini rivojlantirishga xizmat qiladi ishlab chiqarish zanjiriga ega bo'lgan klaster bo'lganligimiz uchun paxtani fermer xo'jaliklari bilan paxtani e tovar xomashyo birjasi orqali erkin bozor munosabatlari doirasida kelishilgan narxda e o'rtacha yetti ming sakkiz yuz belgilangan bo'lsada sakkiz ming so'mdan sakkiz yarim ming so'mgacha miqdorda sotib olmoqdamiz biz fermer xo'jaliklaridan sotib olgan paxtamizni qayta ishlab ipkalava chiqarib va birja orqali yani. sotish ko'zda tutilgan mamlakatimiz oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash eksport salohiyatini mustahkamlash tikuv to'qimachilik sanoatining barqaror rivojlanishida paxta muhim o'rin tutadi shu bois davlatimiz rahbari tomonidan paxta yetishtirish va qayta ishlash jarayonlarini zamonaviy marketing asosida kompleks tarzda tashkil etishga alohida e'tibor qaratilmoqda xulosa qilib aytganda mazkur amaliyot mamlakatimizda paxta hosilini yetishtirish va qayta ishlashda klasterlar fermerlar va sohada faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarni moliyaviy qo'llab quvvatlash orqali mahsulot hajmini oshirish eksport ko'lamini kengaytirish yangi ish o'rinlarinig yaratilishiga va pirovard natijada aholi farovonligiga xizmat qiladi